Assalamu alaykum aziz o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan Hangugo bir kitobining 6-chi darsini boshlaymiz. Dastavval grammatikadan boshlaydigan bo'lsak, birinchi slaydimizda demak, noun iga, adjective nida, sim nida. Demak, noun bu ega, egadan keyin agar unli harf bilan tugasa i harfi, undosh harf bilan tugasa ga qo'shimchasi qo'shiladi. Adjektiv degani bu sifat. O'zbek tilidagi sifat so'zlarimiz qanday, qanaqa, qaysi degan so'zlarga javob beradi. Savollarga javob bo'ladi va ushbu so'zdan keyin agar unli harf bilan tugasa nida, agar undosh harf bilan tugasa sim nida qo'shimchasi qo'shiladi. Ushbu grammatik qoidani quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Birinchi so'zimiz narshiga tatit ham nida. Dalshi bu ob-havo ga qo'shimcha, unda unli harf bilan tugaganicha ga qo'shimchasi qo'shilyapti. Tatit hada. Ta qo'shimchasini olib tashlaymiz, fe'lni noaniq shaklini va oxirida a qolgani uchun nida qo'shimchasi qo'shilyapti. Narshiga tatit ham nida. Ob-havo iliq. Keyingi gapimiz. Tosogvani chossim nida. Kutubxona demak yaxshi. Chotta fe'liga ta'na olib tashlaymiz. Undosh harf bilan tugagani uchun simnida qo'shimchasi qo'shilyapti. Keyingi gapimiz kyoshiri topsimnida. Kyoshil sinfxonasi topsimnida issiq degan. Topda issiq simnida qo'shimcha. Kyoshiri topsimnida demak sinfxonasi issiq. Xo'sh, keyingi gapimizda unurun nalshiga nappim nida. Demak unur bugun un qo'shimchasi qo'shiladi birinchi kelgan so'zga. Unurun dalshi ga nappim nida. Nappida fe'lidan ta'na olib tashlaymizda nida qo'shiladi. Demak bugun ob-havo yomon. Nappida fe'lidan nappim nida deb gap tuzyapmiz. Demak ushbu slaydimiz tushunarli aziz o'quvchilar. Keyingi slaydimizda noun iga, adjektiv nika, simnika. Demak, boyagi gapimiz, boyagi slaydimiz darak gaplar uchun edi. Endi ushbu nika, simnika esa so'roq gaplar uchun qo'llaniladi. Narshiga tati tam nika. Ob-havo iliqmi? Keyingi gapimiz, narshiga chupsim nika. Ob-havo sovuqmi? Igoshi chusim nika. Bu narsa yaxshimi? Demak hammasi nika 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 bo'lgani uchun tatit ham nika, chupsim nika, chusim nika ushbu so'zlarimiz so'roq gap ma'nosini anglatadi. Keyingi slaydimizda esa noun iga adjektiv chi ansimnida. Esinglarda bo'lsa aziz o'quvchilar, chi ansimnida emas degan qo'shimchani anglatardi. Ushbu sifat so'z turkumidan keyin ham chi ansimnida qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa emas degan ma'noni anglatadi. Demak, ushbu qoidani quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Narshiga tatit haji ansim nida. Demak, ob-havo iliq, tatit hada iliq, chi ansim nida esa emas. Ya'ni ob-havo iliq emas degan ma'noni anglatadi. Keyingi gapimizda narshiga topchi ansim nida. Ya'ni ob-havo topda iliq, issiq, chi ansim nida emas. Demak, ob-havo issiq emas. Keyingi so'zimiz, gapimiz kabangi chotchan simnida. Demak, kabang sumka, i qo'shimcha, chotta fe'li yaxshi, chi ansimnida emas, yaxshi emas. Kabangi chotchan simnida. Demak, sumka yaxshi emas degan ma'noni anglatyapti ushbu gapimizda. Ushbu slaydimiz ham tushunarli, qiyinchiligi yo'q menimcha. Keyingi slaydimizda N iga otosimnika. Demak bu ega, egadan keyin iga qo'shimchasini aytib o'tdik yuqorida. Endi otosimnika degani qanday degan ma'noni anglatadi o'zbek tilida. Otosimnika qanday? Nalshiga otosimnika. Ob-havo qanday? Chegi otosimnika. Kitob qanday? Tushunarli. Otosimnika qanday degan ma'noni anglatadi o'zbek tilida. Keyingi grammatik qoidamizda noun unnun noun iga adjektiv nida simnida.
Demek vaktini bildirgen paytda 10 yıl, hamasi da, hamma gapimizda 10 yıl, 10 yıl, 10 yıl. Birinchi kelgan so'zdan keyin ın qo'shimchasi yoki nın qo'shimchasi qo'shiladi. Undan keyin kelgan egaga iga qo'shimchasi qo'shiladi. Sifat, agar sifat unli harf bilan tugasa nida, undosh harf bilan tugasa simlida qo'shimchasi qo'shilar ekan. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Unirin nalshiga cho'simnida. Unil bugun, ın qo'shimcha, nalshi ob havo ka qo'shimcha çotta fiiliga simnida qo'shimcha qo'shilyapti. Ya'ni unrun narshiga cho'simnida bugun ob havo yaxshi. Keyingi gapimizda unrun narshiga topsimnida bugun ob havo issiq. Keyingi gapimizda unrun narshiga cho'psimnika bugun ob havo sovuqmi? Demak, mnika bo'lsa, simnika ka bilan tugasa, demak bu so'roq gapni anglatadi. Bugun ob havo sovuqmi? Keyingi gapimizda unrun darshiga cho'chan simnida. Bugun ob-havo yaxshi chiyan simnida emas degan. Demak, bugun ob-havo yaxshi emas. Aziz o'quvchilar, mana 5 ta grammatik qoidani 6-chi darsda ko'rib o'tdik va keyingi slaydimizda yangi so'zlarni bir-bir aytib o'tamiz. Unul bugun, dalshi, nalshi ob-havo, ottotta qanday, chotta chotta yaxshi, topta topta issiq, chupta chupta sovuq, tatit hada tatit hada. Demak, iliq issiq emas, sovuq emas. Iliq degan havoni anglatadi, ma'no anglatadi. Yojim yojim, ya'ni shu kunlarda degan ma'no anglatadi. Nappida nappida. Demak, bu yomon degan ma'noni anglatadi. Pi yomg'ir. Nun nun qor. Chal chal. Demak, yaxshi yaxshilab degan ma'noni anglatadi. Bu ravish so'zini anglatadi. Bu chotta bilan chalni farqi bor. Chotta sifat so'z turkumiga mansub bo'lgan so'z, chal esa ravish so'z turkumiga ega bo'lgan so'z. Ushbu chal degan so'zdanga qanaqadir fe'l ishlatilishi kerak. Ya'ni chal kungbahada, chal mokda, chal peuda va hokazo. Bundan keyin fe'l so'z turkumi ishlatish kerak. Harakat ma'nosini anglatadigan. Keyingisi matta. Matta demak to'g'ri. Krim. Krim demak bu rasm. Kurda. Kurda demak tanlamoq degan ma'noni anglatadi. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi 6-chi darsimizni tamomlaymiz va ushbu yangi so'zlarni yodlashni va grammatik qoidalarini esda saqlashni kerak bo'lsa, uyda o'zingiz oq qog'ozga yozib, har turli xil gaplarni tuzib, o'zingiz ustiga mashq qilishingizni so'rab qolamiz va shundagina tilni chuqurroq o'rganish mumkin. Aziz o'quvchilar, sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.